Uzr ya Rasululloh. Sizni hayotingizni juda ko'p qismidan bexabar bo'lgan bo'lsak, uzr. Hammasini o'rganib chiqishligimiz albatta mahol. Ammo biz harakat qilyapmiz, izlanyapmiz, o'qiyapmiz, o'rganyapmiz. Agar biz sizni sunnatingizni tatbiq qilishlikda noqislik qilayotgan bo'lsak, uzr ya Rasululloh. Bu sunnatga bo'lgan beparvoligimizdan emas. Allohga qasamki, biz aniq bilamiz, hamma yaxshiliklar sunnatga ergashishlikda. Sunnat rahmat bilan to'lib toshganini yaxshi bilamiz. Siz buyurgan narsaga amal qilishlikka, toqatimiz yetganicha amal qilishlikka va'da beramiz. Va o'zimiz, oilalarimiz, farzandlarimiz, yaqinlarimizga mana shu hikmatni yetkazishlikka, ularga mana shu narsani odatlantirishlikka va'da beramiz. Agar yo Rasululloh sizni biror bir hadisingiz aytilmagan yoki sizni hayotingizdan bir narsa gapirilmagan kunimiz o'tsa, biror kunimiz sizdan uzr so'raymiz. Albatta bu narsa birodarlar, mol va dunyoyimiz siz bilan bizni chalg'itib qo'yganligidan. Allohga qasam bu nifoq yoki kufr sababli emas. Faqatgina noqislik sababli. Allohga qasam, yo Rasululloh, bizni qalblarimiz sizga bo'lgan muhabbat bilan to'lib toshgan. Siz bosgan tuproqni yaxshi ko'ramiz. Siz yashagan shaharni yaxshi ko'ramiz. Siz o'zingizga maskan tutgan yurtni yaxshi ko'ramiz. Sizdan ajralishlikka sabr qila olmaymiz yo Rasululloh. Havzi Kavsar oldida siz bilan uchrashishlikdan umidimiz bor. Ummatingizdan bo'lgan ayrim kishilar siz haqingizda ilmsizligi sababli, siz haqingizda yomon gumonlarga borgan bo'lsa, uzr. Ularning bu johilligi faqat shariatni bilmaganligidan, dinidan bexabarligidan. Biz bilamiz, sizni halimligingiz bunday ummatingizni johilligidan ulug'roq. Faqatgina ularda tarbiyasi noto'g'ri bo'lganligi uchun shunday gumon qilishyapti. Ular faqatgina manhaji noto'g'ri bo'lganligi uchun, g'arb ketidan qo'yayotganligi uchun va ularda malaklarning fitnalariga uchraganligi uchungina siz haqingizda noto'g'ri gumonga borishyapti. Kim saodatligi, kim baxtsiz, kim hovuz oldida siz tomonidan kutib olinadi-yu, kim haydaladi, ana shu kunda bilib olishadi. Agar yo Rasululloh sizni ummatingiz hozirgi kunda siz xohlagan suratda bo'lmasa yoki siz yaxshi ko'rgan maqomda turmagan bo'lsa, bu narsa uchun ham uzr so'raymiz. Bu faqatgina to'planib qolgan narsa va ajdodlarning qolgan xatolarining natijasi. Ammo endi biz to'g'ri yo'lga qaytyapmiz. Islomiy da'vat yana yangitdan yarqirab gullab yashnaydi. Ummatingizdan bo'lgan kishilar o'zlari yo'qotib qo'ygan asl boyligiga sekin-sekin qaytishyapti. Shubhasiz bu mana shu narsa qaytishlik haq yo'lga, ummatni azlikka olib boradi. Inshaalloh bu yo'lda sabr qilamiz, mehnat qilamiz, davomiy bo'lamiz, Allohdan sobit qilishligini so'raymiz qadamlarimizni. Qaranglar-da, siz bilan biz hamchi 100 yildan keyin mana shu yerda o'tirganlardan bittamiz bo'lmaymiz. Rozimisizlar? 100 yildan keyin bu yerda o'tirganlardan bittasi qolmaydi. Xuddi 100 yil burungilardan birortasi qolmaganidek. Rasulullohga duch kelgan kunimizda bizdan savol so'ralsa, uyalib qolmaymizmi? Meni sunnatimni tatbiq qilishlikda, meni dinimga yordam berishlikda biron g'ishni ustiga qo'yganmisan desa, yer chizib qolmaymizmi? Payg'ambarimiz aytganlar, ummatimdan bir toifa haqda zohir bo'lgan hollarida bardavom bo'lurlar. Doim haqda turadi ular. To Allohning amri kelgunicha ularni xorlaganlar ularga zarar yetkaza olmaslar. Parvardigor ana shu bandalarning qatorida qo'ygan biz. Haqda sobit turib, Allohning hukmi kelguncha dinga ansor bo'lgan kishilardan qilgan. Albatta ya Rasululloh, biz siz qilgan ishni, sahobalaringiz qilgan ishni qila olmaymiz, qila olmayapmiz, ammo umidimiz bor. Chunki siz bizni ishontirib aytgansiz, annal mar'a yuhsharu ma'a man ahabba. Kishi o'zi yaxshi ko'rganlari bilan qiyomatda birga tiriladi degansiz. Biz sizni yaxshi ko'ramiz, sahobalarimizni yaxshi ko'ramiz. Garchi amalimiz yetmasa ham, sizlarning qatorlarda bo'lishida umidimiz bor. Alloh taolo kamchiliklarimizni kechirishini, ayblarimizni berkishini, xatolarimizni avf qilishini, darajalarimizni ko'tarishini
va Alloh ularga iymon qilgan kishilar, nabiylar, siddiqlar, shahidlar, solih bandalar qatorida qilishini so'raymiz. Bu bahsga qo'shilish kerak bo'lgan narsa juda ham ko'p edi. Ammo takror bo'lib qolishidan qo'rqib yoki cho'zilib ketishidan qo'rqib qo'sha olmadik. Ko'p narsa. Biz basharmiz. Xato qilishlik basharning tabiatida bor narsa. Bu bahsimizni Imom Shofiyning bir ajib so'zi bilan yakunlaymiz. Imom Shofiy o'zini risolasini tugatib 80 marta tekshirib o'qib chiqqan. Xato kamchiligini har o'qiganda bir narsani tuzatgan. Har o'qiganda bir narsani tuzatgan. 80 marta takrorlab o'qib chiqib, oxirida o'zining shogirdi, o'quvchisi Muzaniga qarab, Alloh taolo o'zining kitobidan boshqa har qanday kitobni benuqson bo'lishini xohlamadi deb buyurgan ekan. Albatta bu bahsda nuqson kamchiliklar bor. Alloh taologa istig'for etamiz. Ammo bu Payg'ambar alayhisalomni o'zini ummatiga tanishlikdagi qilingan kichkinagina bir harakat edi. Alloh subhanahu va taolo mana shu darslarda aytilgan, o'qilgan hikmatlarga amal qilishlikni hammamizga nasib qilgan bo'lsin. Xato kamchiliklarni o'zi avf qilsin va Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning suhbatida bo'ladigan solih bandalar qatorida qilgan bo'lsin. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.